Do'stlar, Surxondaryoda yangilik, bunaqasi hali bo'lmagan. Karavotlar narxlarini tushirishda davom etamiz. Operator, yaqinroq keling, ketdik. Profilli karavotlarimiz 4 ga 2.35, narxi 2 million 700 ming so'm. Do'stlar, oldi yopig'i ham xuddi shu narxda beramiz sizlarga. Do'stlar, endi mana sizlarga hashamatli, shohona karavotlar kerak bo'lsa, bu karavotlarni размер i 4 ga 2.35, narxi 4 million 300 ming so'm. Qulayroq qilib olib beramiz. Доставка si Surxondaryo bo'ylab tekin. Mana do'stlar, trubali karavotlarimiz 4 ga 2.35, narxi oldin 2 million 700 edi. Hozir sizlarga 2 million 600 qilib qo'ydik. Oldi yopig'i ham xuddi shunaqa narxda. Mana profilli karavotlarimiz sotildi, Denovga ketyapti do'stlar. Размер 4 ga 2.35, narxi 2 million 600 ga Surxondaryo bo'ylab доставка si bilan qilib beryapmiz. Do'stlar, kimga mabodo Versace variant kerak bo'lsa, размер 4 ga 2.35, qalin trubadan bo'lgan 2 million 800 ming qilib beramiz sizlarga. Operator, yaqinroq ko'rsatib o'tib keting. Qarang, qanaqa sifatli, go'zalligini. Salofanga, salofanga streshlangan holda boradi do'stlar.